Vau! O'tgan yili trendga chiquvdi, bu yil yana trendda ekan, yeb ko'ramiz, man sizga baho beramiz. Do'stlar, o'tgan yili man malina bilan mangoni yeb ko'rmovdim, и mana yer yong'oqlikni ham yeb ko'rmovdim. Stalini yeganman O'zbekistonda, bilasizlar. Vau! Ye, mana qaranglar. Mana yeb ko'ramiz, man sizga baho beramiz. Bismillah. Mangoliga xullas 10 dan 100 beraman. Endi malinanisini yeb ko'ramiz. Malinaga 10 dan 9 beraman. Ja unaqa zo'r emas, нормальный ekan. Hozir endi yer yong'oqligi. Bunaqa desertlarni O'zbekistonda hozir juda ham ko'p tayyorlashyapti, lekin sifatlisi kamroq. Bu sifatli juda ham. Yeah. Yer yong'oqni o'zini yeganda Snickers yegandek bo'lyapman. Bu ham yaxshi, ancha mazali, 10 dan 10 beraman. Endi pistalisi butun dunyoda trendga chiqqani.